Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan ishtixon PUBG kanali va do'stlar, hozir sizlarda 100 UC YouTube olish imkoniyati bor. Buning uchun siz shunchaki YouTube kanalimizga obuna bo'lib, video ustiga like bosib, kommentariyaga o'zingizning ID yoki telefon raqamingizni qoldirishingizni so'raymiz. Biz esa keyingi videomiz orqali g'olibni aniqlab, unga o'zining yutug'ini topshiramiz. Obunachilarimizning soni 10 mingtaga yetgan edi esa YouTube kanali kommentariyasi g'olibi uchun 1000 UC beriladi. Do'stlar, shuning uchun videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni va kommentariyaga ID yoki telefon raqam qoldirishingizni so'rab qolamiz. Biz esa barchangizga omad tilagan holda videomizni boshlaymiz. Attack the mark. Haliyam grafik ochmadim. Mark the location. Help! Attack the mark! Defend the mark! Help! Watch out! What's the aid with it? Interrupt the UDM by you. Thank you.
tabii. Bir faz zeratım bunu. Gülüyor. I need a weapon. I don't know. Mark the location. Attack the mark. Watch out. Awesome. Ana aldım da adamı. Attack the mark. We are the best. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar video yoqqan bo'lsa, ustiga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling, do'stlar.